Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bizni kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib o'tganlar. Ko'rishlaring mumkin, yana bitta somsa lotogimiz tayyor bo'ldi. Bunimiz kichkinasidan mana bu ishlash jarayoni hozir ishlab turibdi. 100 ga 100 gradusga qo'yib qo'yganmiz. Chiroq mana yonib turibdi mana. 0 ga qo'ysangiz avtomatik sal o'chadi, yana qo'shsangiz yana qo'shilaveradi. Bunimiz 300 gradusga qizdiradi bemalol mana. Buni 100 gradusga qo'yib foydalanaverasizlar. Buni qopqoqli tayyorlab berganmiz. Toshkent viloyatidan заказ berishgan edi. Qopqoqli tayyorlab berdik. Mana ichki ko'rinishlari, setkasini tashlab berganmiz. Buni qopqoqli tayyorlab berganimiz hisobiga narxi 900 ming so'm bo'ldi. Buni yo'q, menga qopqoqsiz kerak deydigan bo'lsalaring, narxini 800 ming qilib beramiz. Qopqog'ini hisobiga 100 ming qo'shilyapti. Va mana ko'rishlaring mumkin, kattalari ham tayyor bo'lyapti, xudo xohlasa. Mana bu yerda yana bitta kichigi tayyor bo'lyapti. Mana kichigi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Bizni manzillarimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumanidan bo'ldi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan мощный laykni ayamaysizlar. Kommentariyaga o'z fikr va izohlaringni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Barchalaringga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.